Hammaga bugungi videomizda biz Grow a Garden Kuchak ko'ramiz, kuchak. Yemakmi? Ancha. Mo nima? Buchi iguana. Kuchayib kiramiz demaymiz. Kirsanglar. Bilan biz bilan kirib o'ynanglar, nimadir beringlar. Hozir biz stream qilmayapmiz. İşte. 85 ga ketdi bitta. Divine'niki. Prismatikni bitta mevasi 85 ga ketdi. Meni qamab qo'ydi, o'zimni yuzim, o'zim. Qanaqa gap bu? Qanaqa gap bu? Men eng qizig'i men privet serverda o'ynayapmiz. Meni privet serverimda to'g'rimi? To'g'ri, privet server. Chunki maymun yuribdimi? Maymun yuribdi. Voy bile. Zo'r. No, flamingo da bor. Menga kerak u flamingo. Flamingo. Afsuski uni berib olmaydi. Men ketdim, tuxum olaman. Pet olamanmi? Pet. Easy, fonarlar yetib oladi. Oho. Texnologiya. Bir tarafim qara, bir tarafim qarasang. Bir tarafim qarasa. Mana, bir tarafim qara, bir tarafim. Bir tarafimda bitta. Qo'yon tarafga tiqivardim gullarimni. Voy, bitta tuxum ochilibdi-yu. 50 talik. Men senga daxva pet berdim. Menga gorilla kerak. Mola uraylik, shahar. Baribir ham kerakli narsa tushmaydi. Bir qachsa. Bir qachsa bormi? Kulib o'lamiz voy. Bir qachsa. Abuse. Admi abuse. Payshanba kuni kelganda biz boyamiz. Nima dedingiz? Admi abuse kelganda bugun boyamiz. Bugun admi abuse kelsa rostdan. Bugun kelsa deyapman, lekin bugun kelmaydi-da u. U ertagami, indingami keladi. Yo'q, shanba kuni keladi. Oho. Admi na 12da ya. Shanba kuni ham video olib ko'ramiz lekin. Hozir video olyapmizmi? Hozir a? Molada olmabmiz-u. To'xtang. Ba'zamiz bezaymiz-mi? Bezaymiz, to'g'ri. Qanday bezasiz? Fancy skins. Oğlum, dingka shahar. Menchi. To'xtang, hozir men bitta narsa qilmoqchi edim. Qanday bezasiz buni? Ha? Ha, bo'ldi mana. Ketyapti bu video. O'h, mana men shaharim bor, ba'zan yonyapti, qara. Voy, yonyapti. Ketdim men ham narsa olib. Yana ikkita bor. Bo'ldi, mana shu yetadi, yonadi. Yangi yilmi biz? Yangi yil. Undan olmadim men, mana undan oldim. Mashina olasiz. Mana bitta. Voy. Molani ol, bitta mashina ol, mana shu zo'r, men bilan birga mashina qilib olamiz. Bo'ldi, ba'zan yuboraylik endi. Biz ko'rdimmi? Sizni ba'zan. Mana. O, skuter. Uchsa pulimiz qara, VIP. Qa, yo'q, qa. Qa. Meniki vashi ko'p, lekin men video olmayapman, o'zing ko'rasizlar. Uchsa bo'lmaydigan bo'pti. Agar uchsa bo'lganda edi. Uni ba'ziga qo'yib qo'yasan, naborot. Qo'ydim. Uchsa bo'lganda bormi? U mana 10 ol gulim. Voy, mana bu qara. Asalarimi? Event shopdan has, u event. Event keldi. Ovul qani, ovul kerasdi, mana shunaqa event. Ovul? Haligi ovul bor-da bunda, mana shunaqa event desa ovul kerasdi, ovul yo'qda. Qanaqa ovul? Bitta ovul kelasdi. Katam. Ha, ovulni oldiga borsang bitta pak berasiz senga. Deganchi? Pakka bir narsa ochasiz, ochsang gul chiqasdi yoki anaqa hayvon berasdi. Ana shunaqa event bo'lganda oldin, ana shu event kelmadida, hozir event shop deyapti. Qani event shop? Balkim seedlardanmikan? Seedlardan ko'ryapman, faqat hech balo yo'q. Fruit your garden. Uy! Ha? Hozir menga nimadir tushdi hozir. Fruitga. Anaqa tushdi. Tunli, montli anaqa mevamga tushib qoldi. Eventdan. Zo'ru. Подарка qildi menga event. Balkim Yaxshi. hozir. Zo'r. Af kelib qoldi. Afga bo'lib qoldi. Afga bo'lib qoldi. Просто afga. Qachon o'sadi? 4 soat qolibdi. Oho. Ye. Vuy. 980 trillion pul. 86 qaydiyu. Billion edi. Trillion bo'lib qoldi. Блин. Блин. Bo'ldi. Daraxt kuchaytirib, sanam 3 ta token qoldi. Lekin pulim qamasi haliyam afkidan chiqmadi. Uy. Ha. Bironta zo'r narsa kelsa. Over kelishi kerak edi rostdan. Yo'q. Bir minutdan kirarsa, prismatik kelsa, sразу. Qachon o'sadi? Bu nima bu? Pollen puffball. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, afkidan chiqdi. Yep. Meniki nima? Yemenmi? Almashmabdi. Ha, mendan qo'yadi. Mana. Yo'q, ne? Yonmayapti. Ko'rdingizmi? Va, imo, qarang oldin. Qani? Qaysi? Oson. Ha, chiqibdimi? Ketdimi? Yo'q, men kelganda olganman. Ha. Men mana shunaqa qo'yib olishim kerak-da ba'zan. Chiroyli qilib yuboraylik. Bu videoda ba'zan chiroyli qilaylik. 980 trillion. Hozir oda billion edi. 980 trillion bo'lib qoldi. Ko'payib ketdi. Suv keldi. Oh, faqat. Pipi avokado. Pipi pipi avokado. Avokado, pipi avokado, pipi. Pipi. Yaxshimi? 3 soat qoldi. Ha? Chiqishiga. Oho, buning qara. Voy, Marketga o'tdim. Nima marketga? Bir balo. Marketga o'tdim. Grow a Garden market. Ha, portaldanmi? Ha. Ha, trade. Trade. Seni bo'qing ham yo'q-u u yerda. U yerda faqat petlarni, mevalarni trade qiladi. Senda unaqa narsa yo'q. Bu petini ko'ryapsanmi? Voy, Senda manaqa tangang yo'q-u, mana nolta-yu. Sotib olasan ular qo'ygan narsasini sen. Вообще bu qaytaver bazaga. U ularnikini sotolmaysan ham, unaqa tangang yo'q. Sen нормальный narsa qo'yib turib sotsang bo'ladi. Petlaring нормальный sini. Seni pet нормальный si ham yo'q, menda ham yo'q. Bor, bor-u, faqat U normal antislarni olmaydi, u maymun, robotlarni olmaydi ular. Iguana. Katta kattalarni oladi ular. Bu yerga faqat donatlar kiradi, bizga o'xshaganlar kirmaydi. Yaxshi-da. Va unga tushyapti. Voy, блядь. Ye, meni приват serverimga bitta bola kirib qolibdi-yu. Kelgan yo'q. Kiribdi bitta bola. Mana. Voy, jarang, sen boshqa narsaga kirib olding. Приват serverimga kiray. Voy, mana nimaga tushib turing montli? Mana mononimga tushibdi. Menga ham bitta nimanga tushgan? Voy, mononimga ham tushibdi. Qarang, yo'q, yonayotgan, qarang, mononimga ham tushibdi. Oh, bala. Event tushiramiz, sotib olamiz. Petlarim, petchalarim. Приват serverchamga kira olaydi. Azbi ham nimada o'ynayapti ekan? Grow a Garden. Faqat meni приват serverimda emas. Yaxshi, yaxshi. Nima bo'lardi yaxshi bo'lsa? Zaynab bor. Kechagi gapini eshitdingizmi uni? Ko'rdingizmi? Ha. Chatganni, yozganini, chatgan. Nima deb yozganini? Urma, i deb yozildi. Oxiriga t degan qo'shib qo'ysinda. Ana shunda to'g'riroq bo'ladi. Biz so'kinganmiz, ko'rganmisizlar o'zbonlar? Yo'q. Ko'rmaysizlar, biz so'kinmaymiz, o'zbonlar yuboradi. Chichib yubordi endi, Azbi. Vuy! Приват serverga kirib balo bormi bunga? Kirdimi? Ha, приват serverga kira oldi. Ha, kirdi. Ya burchakda ban berib chiqarib yuboraymi? O'g'lim, yurgin. Meni ba'zan yurgin. Keyin, keyin meni video. Bo'ynimni qara. U yerga qara, u tepaga qara, men yoqqa qara, men tomonga qara, men yoqqa. Qara, qara, u yoqqa. Nima bu? Eng qizig'i mana bog'im ichida qulpinayimga ham tushganda. E? Qulpinayni sotib olmaganmisiz? Qanaqa qulpinay o'zi? Meniki unaqa qulpinay emas. Yo'q. Детский qulpinaylardan emas meniki. Prismatik. Men hamma narsalarimga mont tushib yuboryapti-yu, mont. Mana shahri. Mana shahri, mana. Wi-Fi yaxshi ishlamay qoldi, boshqatdan kelyapti. Yo, mo'ni qara. Mo'ni qara, oldiga chiqdim, mo'ni. Mo'ni yonyapti-yu. Oho! Mana ustida. Nima bu? Приват serverini Azmi chiqarib yuboraman hozir. Men ichida chiqarsang, men ham chiqib ketaman. Uninglar chiqarib yuboraman. Ikkitalik qilaman. Bloklab qo'y. Hozir. Senda blok chiqarsa, bloklab chiqarib yuborsang bo'laveradi. Yo'q, qanaqa qilib Bo'q ham yo'q, ba'zida bo'q. Uni ba'zisidami? Ha. Meni arli jangim ham shunchalik, unchalik ham senikidan ham kuchli arli jangim. Rostdan. Ha, bo'ldi. Voy, men arlikka o'taman hozir, to'xtab tur, men uni kuchaytirib. Men uni VIP qo'yardim kuchaytirib. Dahoya tangam bor. Ikkita, to'rtta scrolliydi hozircha. Hozircha to'rtta scrolliydi. Ikkita scrollni yoqib qo'yaman. Bazangiz qani? Nima qilding? Endi qarang. Rekordni yozib keling. Nima qilasan? Foyda bo'ladi rekordni yozsangiz. Qilchi deymi? Yo'q. Boshdan kiradi-da yana. Mana shuni Hamma izlaymi? narsa turadi. Mana shuni izlaymi bo'pti bilan. Hozir. Friends allowed desam, siz chiqib Sen hozir ketasiz. kirganingdan anani bloklab qo'yasiz. Ha, bo'pti-da. Hozir kiraman. Bloklab chiqarasiz, bilasizmi? Bloklab. Endi arilarimga kiruvdim, endi tuxumini ochyapman. Kiryapman. Kirdi dedim. Play server egasi kirdi dedim. Egasi kirdi dedi. Egasi kiradi. Nima? Men egasi emasman. Vo, men ochganman. Hozir hammanglarni bloklab tashlayman dedi-yu. Qachon, qanaqa qilib bloklaysiz? Ko'rmadingmi? U bo'lib. Qanaqangi ular tushdi menga. Meni qara arilarim. Ha, Azbi chiqib ketdi. Oldimda yuribdi arilarim. Ey, tornado. Ocha, tornadoli yurib keldi. Ha, o'l! Voy, o'zimnikiga o'tkazishim kerak edi endi. Nimaga? Eventgalarim, eventcharim. Bilim, bo'q o'tkazaman, ariniki. Ha, boqqa o'tkazasiz, boqqa. 6 kilo odam olaman. Aka, nimaga o'tkazdingiz o'zi arlikka? Kerak emas bo'lsa. O'zimga qaytib olaman. Давай. Serverim keyin bloklab tashlayman. Pro server. 1 minutdan keyin o'ta olaman. Qara, Sharif, qo'limga olib ko'rsataman, men petimga qara. Shimpanzini. Yo'q. Shimpanzini. Bitta mo'rimni ko'ryapti. Shimpanzini. Shimpanzini. Mana, mana. Shimpanzini. Voy, robot, robot menida. Ey, aka, ash robotda kiyimi bor. Bilaman. Peti ham bor. Jun Arilarim qara 5 ta. Oho, menikidan ham ko'p bu. Ye, tornadoli yigit meni bazamga bostirdi. Bostirish yaxshi-da. Bostirish kerak o'zi aslida. Hamma narsamni yigitini qo'yib ketdi. Nima degan gap bu endi? 250 millionga vaqt ochildi. Ana, yangilan. Frozen plant. Ne? Meni bo'qmam yo'q. Ne qildi? Yaq qo'yganman. Ha, 3 slotda ekan. 2 minutdan keyin o'tadi. Huy! 2 minutdan keyin 2 minutga dononim o'sadi. Bostiraverma, ba'zanga bostiraverma. Bostirish kerak, bostir. Juda ham yaxshi bo'lar ekan. Kirib berdi. Endi mana shu bor, mana bor. O'stal, mob o'ynaylik. Men Minecraft o'ynagan moblar yoqmaydi. Вообще, sizga zo'r narsalar beraman mana shunda. Kerak emas, uni qo'yinglar. Oho! Tornado meni ham ba'zan kelyapsiz-ku. Shuni yo'q, hali Oho, mazami? Bo'ron meni oldin yuribdi, lekin bo'qim ham yo'q. Bo'ldi. Tuvet deyman, ketdi event. Tuvet? Tuvet ketdi, mana event ketdi. Tuvet Voy, ketdi. prismatik keldi. Mana. Mo keldi. Shunday sen tezamiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Tugadim. Sen ham bo'ladi, yaram. Voy. Prismatik. Harrosh. Harrosh. Alloviya kelibdi-da haligi. Kiwi sotolmaysan. I pastdan keldi senda, past, past. И haligi mana qo'ng'iz. Ya. Berganingsan keyin keladi ya shunaqa narsalar. Va eng qizig'i Maroni tezda 5 ga olishimiz kerak-da. Nima? Mana pakdan qara yana. Mana sotib olasan ana 100 taga qara. Qara, pak qara, paka qara. Пушки, tachin, Qani? Prinsa, de, shatata. Sotib olish kerakmi? Sotasan, sotma. Bular hali unaqa ekadigan menimcha. Ha, ekadigan bular. Seedlar. Qanaqa qilib sotib oladimi? Erping to'rt qilsang bo'ldi, mana bajarishing kerak. Plant berry seed. Men pashti hammasini pashti bajarib bo'ldim. Ana prismatikni ko'p qo'ying. Craft, lihet, round nima degani? Nima degani endi? Craft degani yasash degani. Yasa degani. Bambu ekishimiz kerak ekan. Ne? Menda u bajarilib bo'lgan. Boshqacha. Qanaqa? Kattami? Bo'ldi, o'tdim. Bo'ldi. Meniki. Yallo. Ha, men ikkita qopni to'rt bo'lishi. Bo'ldi, ana ikkita bo'ldi. Sezonda 5 ta set pak, ha, 5 ta set pak berar ekan sezonda. 4 qilsangiz ertaga. 5 ta berar ekan. Ha? Qani? 4 qilsangiz. 5 ta. Uni. Sezon 5 set pak. Yo'q. Men o'zim ba'zan kompaniyalar internetda joylashtirib. O'zingizni bazangizmi bu? Rostmi? Mana. 2 minut o'tib ketdimi? Bo'ptimi, bo'ldimi? Tugatamizmi? Montaj qilish ham bor. Tugataylik.